Assalamu alaikum. İsmim Cemşit. Karbon signalizasiya loyihasining mashina signalizasiya loyihasining asoschilaridan biriman. Assalomu alaykum Jamshidbek. O'zingizni tanishtirib, qayerda o'qigansiz, qayerda bitirgansiz va iloji bo'lsa 5 minut ichida prezentatsiya qilib bersangiz. Albatta. Xo'p. Samarqandda tug'ilganman, Toshkentda Turin Politexnika Universitetini tamamladım şu yıl. Camamızda ikide bola o şey yani Turin Politexnika Universitetini tamamlayalımız. Biz maşinanı telefon arkayla boşqarış loyihasilerin üstüde işlegemiz üniversitede oradan oq. Ve bunu biznes dərəcəsi qop çıxış niyatımız niyatıda bu loyihanı devam etdim oqlamız. Prezentasiyanı devam etsem bula da. Bemalol. Demek, bize mahsulotimiz nima? Mahsulotimiz aytib o'tganimizdek, mashina signalizatsiyasi. Bu Magic Car, Easy Car'larga o'xshab ketadi. Bizda ham hardware bor, ya'ni qattiq qismi bo'ladi, sxema bo'ladi, mashinaga ulanadi va sizga o'sha ilova beriladi va ilova orqali mashinani boshqarasiz va sizga kalitam beriladi. Magic Car'ga o'xshagan pul signalizatsiya beriladi. No asosan qibotdagi innovatsiya, demak, mashinani app orqali boshqarish, ilova orqali boshqarish va bunda bir necha qulayliklar bor, sekin-sekin aytib o'taman. Xo'p, bu yerda Canvas'da tushuntirib bermoqchiman. Bizani, demak, klientlarimiz kim? Bu mashina egalari va bizdan dealerlar orqali sotamiz. Umuman dealerlar bir sotishi bir yo'li. Va dealerlar ham bizdan xaridor hisoblanadi. Mashina ishlab chiqaruvchilar qaysidir ma'noda misol uchun mashinani tuning ishlab chiqaryapmiz, chetga sotayotganda tuning qilayotganda bizdan mahsulotimizdan foydalanadi. Xo'p, qaysi nimalar orqali sotamiz? Demak, PR, word of mouth, dealers, online marketing orqali sotamiz. Demak, customerlar bilan qanaqa muloqot olib boramiz. Demak, appimiz orqali biz ular bilan update versiyalarini tashlab turamiz. Xo'p, Carbon bu boshqalar kabi demak, mashina signalizatsiyasi, lekin arzonroq, xavfsizroq, juda qulay va ko'plab imkoniyatga ega bo'ladi. Xo'p, biz nimalarga qaraymiz o'sayotganda, demak, key resources bu bizning userlarimiz va yig'ilayotgan demak ma'lumotlar. Xo'p, demak, biz blog bilan app sotamiz, demak, tracking va mashina haqida informatsiya beramiz. Demak, appimiz orqali. Xo'p, bizning asosiy yordamchilarimiz bu, demak, bizning klientlarimiz, jamoamiz, dealerlar, sotuvchilar va o'sha avtoservisdagi avtoservis centerlar hisoblanadi. Bizda pulda demak ishlatadigan narsamiz demak product development ga marketing ga fixed cost ga ishlatamiz. Xo'p. Demak, boshladim. Demak, bu smartfon. Bu signalizatsiyada misol uchun sizga beriladigan pul. Endi ikkalasidan faqat misol uchun sardan pulni olib yurish shartamiz. Shundoq ham shu kunlarda misol uchun odam o'zi bilan olib yuradigan narsasi ko'payib ketganda, soat olasiz, misol uchun, formal uchun, umuman bir kishi bitta biznesmen o'rtasida misol bir sumka kistasi to'la narsa yurish kerakda, misol uchun Magic Car ham xuddi shunday narsalardan biri. Demak, biz buni olib tashlasa bo'ladi. Telefon, faqat telefon yoki qo'lda smartwatch bo'lsa, smartwatch orqali ham boshqarsa bo'ladi mashinasini. Ochish, yopish, zavod qilish, ichidagi temperaturalargacha bilish mumkin. Xo'p, bu bizani mahsulotimiz. Buni ichida hardware bor, buni ichi juda murakkab. Buni ustida biz yillar davomida izlanganmiz. Buni mashinaga o'rnatiladi. Oddiy bu mashinaga o'xshab ketadi. Magic Car'ni bilsangiz, shunaqa hardware bor. Buni ustaxonalarda ulab beradi o'zlari. Keyin sizga pult beradi. O'sha pult orqali siz mashinangizni boshqarasiz oldinlar. Demak, xuddi shunday bu signalizatsiya. Bizaniki, demak, Carbon deb yozilgan, Carbon Security. Biz buni o'zimiz demak, o'zimiz tuzib chiqamiz boshdan oxirgacha. Ichidagi sxemalarni ham hammasi 100% o'zimizni manaqa. Endi misol uchun ichida ba'zi elektr qismlarini chetdan olib kelganmiz, 100% o'zimiz yig'ganmiz va 100% o'zimizni idea. Xo'p, mobil ilova, demak, mana shu mobil ilova, bu mobil ilova hozir bor, Play Market'da. Mobil ilova va smartwatch orqali ham boshqarish mumkin, smartwatch uchun ham ilova bor.
Bu hozir demek oddiyroq qilishga harakat qilganmiz. Demak, kirishdan oldin bitta barmoq izi yoki qandaydir parol bilan kirasiz va mashinangizni zavod qilishingiz mumkin. Svetlarni yoqib o'chirishingiz mumkin. Signalizatsiyasini yoqib o'chirishingiz mumkin, bagajni yoqib o'chirishingiz mumkin va ovoz orqali boshqarish xususiyati ham bor. Masalan, mashinaning yoniga kelasiz, Ninja deysiz, masalan, mashina zavod bo'ladi. Xo'p, ulanmagan bo'lsa, mana qo'lga chiqadi. Agar mashinangiz ulana olmasa, demak, O'zbekistonda bozor o'rganib ko'rganmiz. Bozorda har yili 250 ming ta mashina chiqadi O'zbekistonda. 5 million atrofida va undan ziyodroq 5 million dan ziyodroq mashina bor, mashina egalari bor. Xo'p, 3 yildan keyin biz o'zi 3 yil ichida O'zbekistonda hozir 2 yil belgilaganmiz, 3 yil olganmiz. 3 yilda O'zbekistonda yaxshilab yeganlar bu o'zi 3-chi yildan o'zi biz Osiyo davlatlariga sotishni reja qilganmiz. Xo'p, biz boshqalardan qulaylik ustun taraflarimiz nimada? Bizda app bor, Magicaram o'tgan yillardan beri biz app chiqaryapti, ammo unchalik mashhur emas appi. Chunki misol uchun o'tda boshqa davlatlarga tegishli narsalar, misol uchun Koreyada ishni zo'r ishlash mumkin, Xitoyda zo'r ishlash mumkin, ammo O'zbekistonda unchalik ishlamaydi. Xo'p, keyin men ruslarda ham bor, Pandora deganlar, Pandora degan, o'tda ham misol uchun anaqasi appi O'zbekistonda ishlamaydi, chunki men O'zbekiston xaritasi va unga yuklab qilinmaganda, ammo tracking joylari. Bizda appimiz bor, arzonroq va distansiyani misol uchun biz o'zingizni xohishingizga qarab o'zgartirib berishimiz mumkin. Eng arzon variantida distansiya 100 metr bo'ladi. Voice control ovoz orqali boshqarish mumkin. Biz mahalliyimiz GPS va GSM tarif demak qurilmalari ulangan bo'ladi. Xo'p, shu yilda biz 3000 ta mahsulot bilan bozor sinab ko'rish niyatidamiz. Keyingi yildan o'sib boramiz. Xudo xolasa shu 3 yil ichida aytganimdek shu bo'yicha Osiyo davlatlariga chiqarib sotish niyatimiz bor. Xo'p, bizga kerakli investitsiya biz bu misol uchun 3-ta raund olganmiz o'zimizga. Bu birinchi raund, ya'ni O'zbekiston bozorida mustahkam joy olish va o'sha bu birinchi raund. Ikkinchi raundda biz Osiyo davlatlariga chiqamiz. 3-chi raundda biz o'sha bu jahondagi boshqa davlatlarga misol uchun tuning uchun va umuman boshqa maqsadlarda signalizatsiya yetkazib beramiz. Xo'p, bu 1-chi raunddan turli etaplarga bo'linadi va hamma etaplarni hisoblaganda umumiy miqdorda 200 ming dollar atrofida xarajat hisoblaganmiz. Bu yerda hammasi ko'p sal shunaqa optim qilib yozilgan, bu yerda ko'proq qilib. Lekin misol uchun bu yerda bular ham bo'linib ketadi bu xarajatlar ham aslida. Xo'p, faqat shumi degan savol bo'lishi mumkin. Yo'q, bu faqat signalizatsiya emas. Bu demak tracking qiladi. Mashinani ichki ahvolini bilib beradi. App sizga ilova sizga demak mashinadagi turli dokumentlar bo'ladi-ku, misol uchun. O'sha dokumentlarni bu yerda saqlab qo'yib, bu yerda saqlab qo'yishingiz mumkin. Misol uchun qaysidir dokumentingiz qolib ketsa, shu GAIga ko'rsatishingiz mumkin. Bu misol uchun keyinchalik davlat organlari bilan gaplashtirib xohlasa o'sha mashinada ham mashina o'zida ham bir sumka dokument olib yurishni biz xudo xohlasa yo'qotmoqchimiz shu ilova orqali. Va bu ma'lumot eng asosiy tanlovlardan biri, bu ma'lumot yig'adi. Ma'lumot yig'adi va o'sha yig'ilgan ma'lumotlarga asosan biz bundan ham kattaroq muammolarni hal qilamiz. Shunaqa niyat qilamiz. Xo'p, qisqacha aytganda shu bu bizning jamoamiz. Moyin Haydarov o'sha mobil ilovalar bo'yicha va o'sha sxemani blokimizni 3D model konstruktor bo'yicha Zarif Bunyod, grafik dizaynerimiz bu Saburjonov Ulug'bek, asosiy elektronika bo'yicha muhandisimiz va asosiy uchuvchimiz Haydarov Shohrux, ya elektronika bo'yicha bizani yana bir a'zomiz Jamoliddin Farzjon. Jon aytib o'tmoqchiman, 5 yildan ortiq shu elektronika bo'yicha juda katta tajribasi bor va men Jamshid Ergashov, dasturchi va IT menejerman. Qisqacha shu, demak, siz YouTube'da o'zimizni demo appimiz haqida demo va videolar joylaganmiz.
YouTube'ga Karvon Always One deb yozsangiz, videolar kanalimizga o'tib a'zo bo'lishingiz mumkin. Telegram, Instagram'dan bizni kuzatib borishingiz mumkin. Demak, savollar, takliflar bo'yicha quyidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Dilshod aka, bizda qisqacha shu, savollaringiz bo'lsa bemalol. Rahmat kattakon. Aniqiz uchun Jamshidga savol quyidagidan iborat edi. Demak, birinchi o'rinda bezopasnost nuqtai nazaridan qanaqa qaralgan? Ya'ni mana bilasiz medikarlarda ham boshqasida ham anu kelib hack qilib ochib ketsa bo'ladi anu nima edi? Ustalari bor kerak bo'lsa, yaxshi ma'noda emas o'sha anaqalar. O'g'irlar deydimi, nima deydi? Shu jihatdan qanchalik yana qilingan? Eng keyingi ikkinchi savolim beraman, hozirgi paytda nechta mashinaga o'rnatdi deydi? Rahmat. Birinchi savolingizga javob bermoqchiman. Birinchi, demak, haqiqatan bu mashina bo'lgandan keyin bu juda katta bir mas'uliyat. O'ziga shaxsning mulkini biz, demak, qorovul sistemasida o'zbekchaga tarjima qilsak, signalizatsiya, alarm tizimi. Demak, mashinani qorovul, ya'ni qo'riqlab turuvchi narsa bo'lgandan keyin xavfsizlik juda yuqori bo'lishi kerak. Biz bu ustida yillar davomida izlanyapmiz va hozir ham izlanyapmiz. Biz mana ikkinchi savolingizga javob berib ketaman o'rtada. Hozir 10 dan ziyod mashinalarga qo'yganmiz. Endi o'tgan hafta demodayda bordingiz, adashmasam do'stiga. Shu yerda bir Humo partnersdan Muzaffar aka degan aka savol berdi, nechtaga? 10 taga degandi. O'z nima edi? Yaqinlaringiz bo'lsa kerak deb o'yladi. Yo'q, biz yaqinlarimiz emas, turli viloyatlardan, iqlimi har xil bo'lgan joylardan biz bir apros o'tkazganmizda o'shalarga qo'yib berganmiz. Narxlari $70 atrofida. Endi hammasi $70 ustanovkasi bilan birga, oborudoniyasi bilan birga. Da. Shunday edi. Medikar nech pul hozir? $200, $300mi? Da, 150 shunaqa atrofda, 180, 908lar shunaqa. Endi qarang. Shunda qo'yib berganmizda ularga biz hozir test natijasida bu test ketyapti hozir. 6 oy bo'ldi. Misol uchun ba'zi kamchiliklar bo'ldi qaysidir shaharlarda. O'shalarni bartaraf qilish bu xavfsizlik jihatidan emas. Misol uchun ba'zi xatoliklar bo'ladi. Ba'zi ishlamay qoladigan ilovaga tushmay qoladigan o'sha joylarni o'rgandik va hozir sentyabrdan biz уже demak sotib boshlaymiz buni. Xavfsizlik nuqtai nazaridan shuni aytamanki, xavfsizlik bu sizni signalizatsiya bilan telefoningiz o'rtasida birinchi ulanish uchun bizda 16 talik element bo'ladi. Bu hisoblab chiqilganda sekundiga bir marta urinish, bir marta demak 3 sekund sleep qilib qo'yganmiz. Ya'ni har 3 sekundda bir marta apros jo'nata olasiz-da, tushunyapsizmi? Bir marta demak u unga bir qandaydir o'sha kirish uchun apros jo'natish mumkin. O'shanda bu 16 talik tizimga hisoblab chiqilganda 150 yil vaqt ketadi o'sha haq qilish uchun, tushunyapsizmi? Demak, bittadan apros borib kelish uchun. Biz birinchi biz egasiga kod beramiz va o'sha kodni usta bilan egasi biladi faqat. Qo'yib berganda usta misol uchun o'shani kodni ochib, ilovaga ulab beradi bir marta. Keyin o'qib boshqa so'ramaydi. Faqat o'sha app uchun tushgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Keyin unda appga kirishda app o'zini anaqa topar bo'ladi 4 talik. Bu 4 talikka u o'zi qo'yishi mumkin yoki barmoq izini qo'yishi mumkin. Shunda signalizatsiya bilan telefon bog'lanish uchun yana bitta xavfsizlik va har safar signal ilova kirish uchun bitta kichkina xavfsizlik qo'yganmiz. Parol. Xavfsizlik juda yuqori. Tushunarli. Endi savol, masalan, aytasiz-ku, xo'p, kalit demak ishlatilmaydi, to'g'ri tushunmayapmanmi? Endi misol uchun qarang-da, birdan o'tish qiyin. Hamma narsaga, misol uchun yangi narsada ko'p tanqidlar bo'ladi yoki o'rganib qolgan odamlar birdan ishlatish qiyin. Biz birinchi navbatda, birinchi misol uchun o'zimizni signalizatsiyaga pultni ham anaqa qilganmiz, nima edi? Ham pult, ham ilova orqali. Demak, biz boshida pult, ikkita pult va ilovaga ulardan o'rnatib beramiz. Pult bu misol uchun odamlar baribir o'rganib qo'ygan, maqtanish uchun ham qo'yib beradi hozir. Tushunarli. Anaqacha, nima edi? Qanchadir muddat, demak, kalit bilan qo'shib beramiz. Bu oddiy, demak, universal kalitlar. Bunga biz ustanovka qilib beramiz. Bu misol uchun bozordan olinadigan universal kalitda zavod qilib bo'lmaydi. Bunda zavod qilib bo'ladi, misol uchun. Tushunarli. Anaqaga ulab ko'ring, nima edi? Anaqasiga prezentatsiya slayd bor edi-ku, boshqalardan farqi degan joyi.
Mejigardan farqi degan joyini ko'rsatdingiz. Da, rahmat. Endi any distance do'siz. Any distance qanaqasiga boradi? Bu mashinada ham SIM karta bormi uning ichida yoki qanaqasiga naq qiladi? Ha, na, na. Ha, shun rahmat. Masalan, ham tracking, masalan, tracking qanaqasi bor? Bu yerda mashinada SIM karta bo'lishi kerak. GSM, GPS qo'yganmizda. Bu SIM karta orqali da, masalan, siz o'zingiz belgilaysiz, qaysidir mudda, masalan, demak, qanchadir masofada ishlamasin degan buyruq sizga kerak bo'lsa, masalan, biz programma orqali belgilaymiz, 2 kilometrdan buyoq ishlamaydi, masalan. No, lekin oddiy pultda hozir $70 qo'yotgan pultimizda bu 100 metr tashkil qiladi. 100 metr 100 150 metr tashkil qiladi. Bu yerda demak GSM, GPS yo'q bo'lmas, SIM kartadan emas, shunchaki Bluetooth orqali. Bluetooth degan naqamiz bor, o'zimiz demak hardwareimiz bor. U o'sha Bluetooth distansiyasini 150 metrga cho'zib beradi va o'sha orqali Bluetooth orqali demak hamma narsa ishlaydi hozirgilarda. Keyingi masalan biz aytgan men hozir prezentatsiya qilayotgan loyihada demak trackinglar qo'shilgandan keyin biz distansiyani o'zingiz tanlaysiz. Masalan 3 kilometrdan ham ishlaydi. Misol uchun 5 kilometrdan ishlaydi. U GSM bo'lgandan keyin SIM karta bilan SMS protokol boradi. Distansiyani o'zingiz, demak, xohishingizga qarab o'zgartirib bera olasiz. Tushunarli. Mobil ilovangiz tayyormi o'zi? Tayyor, tayyor. Uni skachat qilib ishlatib ko'rsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, bo'ladi. Ishlatib ko'ra olmaysiz, chunki mashinaga ustanovka qilmagansiz-da. Ochib, ilovani ko'rsangiz. Ustanovka qilganlar ishlatsa bo'ladi. Da, da, da. Distansionniy, masalan, qishda yordam beradigan narsa, distansionniy zavod qilish. O'sha funksiyasi bormi? Bor, bor. Distansionniy. Xullas, Magicar, asosiy Magicar nimasi? Hammada asosiy bozor deganlarga Magicar va Easycar o'sha yozganingizdiki. Ular ishini ochish yopish funksiyasi bor. U funksiyalarda demak bor. Keyin distansionniy zavodish asosan ishlatiladi. Va signalizatsiya qo'yish. Agarda kimdir motor ochiladigan bo'lsa, signalizatsiya chalib ketadi. Siz hamma mana shu funksiyalari inobatga olingan. Qo'shimcha agar misol uchun bir oxirida yana qilmoqchi edim, agar savollaringiz bo'lsa bemalol oxirida yana bir misol uchun karvon bu nima bizni nazarimizda va o'ylaymizki xalqimiz nazarida shunday bo'ladi. Karvon bu oddiy ilova hardware bilan mashinani oddiy signalizatsiya bilan birga demak mashinaning qayerda joylashganligini bilib beradi. Karvon bu oddiy ilova bilan shu bilan birga demak smart ilovalar orqali barchasi orqali misol uchun smart vochlar orqali boshqarish imkonini beradi. Karvon bu shunday ilovaki, demak, mashinaning ichki qurilmalaridagi ahvolni bilsangiz bo'ladi. Benzin qanchaligi, demak, qachon moy almashtirish kerakligi, akkumulyatorning kuchi qanchaligi, qancha qolganligi, hamma demak performanslarni ko'rsatib beradi. Tushunarli. Mana misol uchun hozir Toshkentda ulamoqchi bo'lsam, qayerga borishim kerak bo'ladi? Hozir Toshkentda biz ofisimiz qurilyapti. Hozir telefon orqali borasiz. Asosiy laboratoriyamiz Turin Politexnik universitetining o'zida. O'sha demak universitetga kelganingizda biz ko'p mojozlarimizga Toshkentga kelganda qo'yib berganmiz. O'sha universitetimizga kelasiz, texnoparkimiz bor, texnoparkimizni o'rnatib beramiz. Tushunarli. Endi siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz hozir hozirgi paytda Magicardan qaysi taraflarni qolib ketyapsizlar? Magicardan qolib ketayotgan jihatimiz bozorni egallab bo'lganda. Yo'q, funksional bo'yicha, funksional bo'yicha. Funksional bo'yichami? Hozircha biz misol uchun distansiyani aniq qilishimiz mumkin, hozircha lekin bu GSM GPS orqali undan ham o'tib ketadi. Menimcha Magicardan kam joyimiz yo'q deb o'ylayman. No, bo'lishi mumkin. Magicardni asosiy yana ko'pchilik bozori egallaganda shu jihatdan bizdan ancha ustun ekan. Tushunarli, proyektingiz qiziq. Rahmat sizga. Boshqalarda savol bormi berishga? Так, boshqalarda savollar o'xshayapti.
Rahmat sizga kattakon, bo'lmasam Jamshidbek alohida aloqaga chiqamiz, uni bir videosini ko'rsatasmi qani ashlab o'tganini, chunki bozor haqiqatdan ko'p. Agar hozir ham ko'rsatib yuborishimiz mumkin, ishlab rahmat do'stiga. Hozir ham ko'rsatishim mumkin agar 1 daqiqa agar qo'shimcha vaqt bo'lsa, videosi. Xo'p, qancha necha minutli rolikingiz? Oxirinda 1 sekund ko'rsataman. Demak YouTube'ga qo'yganmiz, YouTube'dan hozir Chrome ko'rinayapti, to'g'rimi? Hozir internet ko'rinayapti, to'g'rimi? Ko'rinmoqda. Demak, mana mobil o'ramiz demo versiyasini qo'yganmiz. Hozir ishlayotgan joyini ko'rsatib beraman. Ulağımız işlet ettik önce. Bu olan işe bu. Bulut sokal olan el. Ağzına boşluyum. Çünarlı. Çünarlı. Kulası işle otken gelsin. Ahir bir savalım. Cemşidik. Hazır hükümde kadar kança tahminen mablağ ile gitti bu narsiydi? Kança vaxt ile gitti? Bir yıldan artık vaxt ketdi. Shu bo'yi ham demak boshdan boshlaganimizga 100 milliondan ortiq mablag'imiz ketdi. Tushunarli. Jamshidbek, loyihangiz tabriklayman, yaxshi loyiha. Anaqasi bozori katta, aktual muammolarni yechyapti. Mayli, alohida bo'lmasam gaplashamiz. Rahmat sizga prezentatsiya uchun. Rahmat, sog' bo'ling. Hammaga rahmat.